Eşiyle de bosa ikinci dersimizini mana shu yerda tugatgan edik. Ya'ni men sizlarga razbroska 10-chi kadr yig'ib ko'rsatdim. Kelinglar, bo'lmasam birinchi qiladigan ishimiz bugun hotkeylar, ya'ni garaji klavishalarini o'zimizga moslab olsak, bizga kerak bo'ladigan instrumentlar, bizga ishimizni unumdorligini oshiradigan opsiyalarni deymizmi? Instrumentlarni deymizmi? Hammasini o'zimizga moslab olsak. Men ko'rsatib o'raman, sizlar xohlasangiz, menga qulayligi bo'yicha moslashtirsangiz ham bo'ladi, yoki o'zingizga qulayligi bo'yicha moslashtirsangiz ham bo'ladi. Demak, biz qiladigan ishimiz, menimcha sizlarda chap tomon tepada file degan bo'limda turadi. Keyboard shortcutli. Mana bu shortcutliga kirsak, mana bunday oyna ochiladi bizga. Va sizlarda mana bu holat turgan bo'lishi kerak, ya'ni Adobe Premiere Pro default. Agar kim Avid Media Composer'da ishlagan bo'lsa, Avid Media Composer'ga moslangan shortcutlarni qo'yib olsa bo'ladi, yoki da Final Cut Pro'ga moslangan shortcutlarni qo'yib olsa ham bo'ladi. Hattoki 2010-yillarni Premiere Pro'si CS6 ning ham shortcutlari bor bu yerda. Men esa ko'rib turganingizdek, o'zimga o'zim moslab va o'zimga shortcutlarimni saqlanish qilib olganman va sizlar bilan birga hozir bu narsani ko'rib chiqsak bo'ladi. Kelinglar, men ham sizlar bilan birga hozir buni default ko'rinishiga keltiraman, mana bu tarzda. Va sizlar bilan birga moslaymiz, ya'ni sozlab chiqamiz o'zimizga kerakli bo'lgan sozlamalarni. Birinchi qiladigan ishimiz eng ko'p ishlatiladigan knopkalar zoom in, zoom out, ya'ni backspace ni oldida turgan plus minus knopkasini biz chap qo'limizga olib olishni maslahat beraman. Chap qo'l bizda shortcutlarni egallaydi. O'ng qo'l bizda mishkada turadi. Shunda montaj paytida qo'limiz uzilmasligi kerak, ya'ni ishlayotgan paytimizda qo'limiz uzilmasdan chap qo'l shortcutlarni hammasini bosish kerak. O'ng qo'l faqatgina mishkada ishlash kerak, yoki da qanaqadir sonlarni znacheniyalar kiritayotganda o'ng qo'lni olib, znacheniy kirib olishimiz kerak va yana mishkada turish kerak. Ya'ni qaqqida mana qilib cho'zilishimiz kerak emas biz. Ya'ni konsentratsiyani yo'qotib, o anu qatta edi, o mana bu qatta edi, hammasini chap qo'limizga moslab olamiz. Zoom in, ya'ni mana bu poiskovikka yozamiz, ko'rib turgan bo'lsangiz, chunki mana bu yerni ichidan qidirishning o'zi emas, juda ham katta bu spisek. Shuning uchun mana bu yerga zoom deb yozsak, Z O M va bizda mana bunday sequence zoom in va zoom out chiqadi. Ko'rib turganingizdek, bu minus va tenglikda turibdi. Plus tenglik bitta knopkada. Plus minus deylik. Ko'rib turganingizdek, in va out mana bunday ko'rinishda turibdi. Out bizda sequence'ni общий planga olib chiqish, ya'ni общийroq ko'rish. In esa uni ichkariga, ya'ni yaqinroqdan ko'rish, frame'largacha ko'rish. Va bu narsani moslab olamiz bizda. In manda in x turadi, ya'ni mana mana shu joyiga barobarni ustiga mishkaning chap tugmasi bilan bir marta bossak mana bunday ko'k rangga kirgandan keyin biz o'zimizga kerakli knopkani bosishimiz mumkin, masalan x. Va ko'rayotganingizdek, mana bunday tarzda hozir ham barobar ishlaydi va ham x ishlaydi. Agar barobarni istamasangiz, mana bu x tugmasi orqali barobarni o'chirib yuborishingiz mumkin. Ya'ni faqatgina x tugmasida qoladi. Va out z tugmasida. Mana bunday. Va minusni bu ishdan xolis etamiz. Va menda zoom in va zoom out x va z ga o'tdi. Bu eng kerakli shortcutlardan biri. Keyingi bizga kerak bo'ladigan shortcutlardan biri bu audio gain, ya'ni video ketma-ketlikning ovozini baland pastini to'g'irlab olish. Poiskovikka audio gain. Mana bu audio options ichida audio gain turibdi. Buning o'zining shortcuti G harfida ekan, lekin men bu shortcutni A harfiga olib olganman. Audio gain A harfida. Men uchun juda qulay va juda tushunarli, juda esda qolarli. Sizlarga ham maslahat beraman, audio gainni A harfiga olib qo'yishni va G harfini bu ishdan bo'shatamiz. Uning javobini berib yubordik bu audio gain shortcutidan va audio gainni A harfiga o'tkazib qo'ydik. Keyingisi speed duration, ya'ni videoning tezligini bizga aniqlab, tezligini moslab beradigan opsiyamiz speed duration. Bu bizda Ctrl R harfidagi, ya'ni Ctrl bosib keyin R harfini bossangiz
speed duration çıkarken, lakin bu narsani men sizlarga maslahat beraman D harfiga qo'yib olishni. Çünkü AD bu bizde en ko'p ishlatiladigan opsiyalardan biri. Shuning uchun bu speed durationni D harfiga qo'yib olamiz. Keyingi opsiyamiz ripple delete yoki de ripple edit. Xo'sh, topamiz uni. Ripple edit tool mana ekan. Ripple delete. Ripple delete esilarda bo'lsa opsiya sifatida ko'rsatgan edim. Ya'ni bizga kerakmas bo'lgan faylni, fayllar orasida turgan videoni, ya'ni video ketma-ketliklar orasida turgan videoni o'chirish bilan birga uning joyini ham qisqartirib yuboradi. Ya'ni videoni o'chirib, keyin o'rtadagi kumshuni, ya'ni o'rtadagi havoni yana alohida knopka bilan o'chirish shart bo'lmaydi va biz bu narsani ripple delete tugmasi bilan bittada o'chirib yuborishimiz mumkin. Ya'ni ham videoni o'chiramiz, ham video ketma-ketliklarni bir-biriga mana bu tarzda tortib olamiz va juda ham kerakli, juda ham bizning vaqtimizni tejaydigan opsiyalardan biri. Ve bunu men F harfiga qo'yib olganman. F harfi menda ripple delete. Mana bu tarzda F harfiga qo'yib oldim. O'zi aslida bu menda alt delete da turgan ekan. Ya'ni altni bosib delete tugmasini bosishim kerak. Ya'ni chap qo'lda altni bosib turib, keyin delete tugmasini bossam ripple edit ishlar ekan aslida. Lekin bu narsani bir knopka bilan birga shunday bosib ishlatib olsak bo'ladi. F harfiga qo'ydik. Razorimiz esingizda bor. Razor, ya'ni lezviyamiz, videoni bir bitta-bitta kesadigan razor. Bu bizda C harfida. Menimcha u o'zi joyida turibdi. Ya'ni mana bu razor, mana razor 2 o'zi bizda C harfida turadi. Va bu esingizda bo'lsa, video ketma-ketlikni birma-bir kesadigan instrument. Bitta kesadi, bitta kesadi, masalan, olib tashlasangiz, o'chib tashlasangiz bo'ladi. Lekin buni katta akasi bor. Umumiy sequence'da, ya'ni begunok turgan qismni umumiy kesadi. Ya'ni bizda Ctrl K yoki da Mac'da Command K sifatida ishlaydigan opsiya va u opsiyamizni men sizlarga shortcut'ga o'tkazib olishni maslahat berma, chunki Ctrl K ni bosish bu juda ham qiyin va ko'p vaqtni oluvchi bir ishdek tuyuladi menga. Shuning uchun agarda biz command k desak mana edit, ya'ni ko'rayotgan bo'lsangiz, mana shu holatidagi klaviaturada nima opsiyalar qaysi knopkaga joylanganini ko'rishimiz mumkin. Mana shu turishda, mana ular. Ya'ni men command ni bosyapman, ya'ni control ni bosyapman Windows uchun, Mac da command ni bossam, command uchun qaysi instrumentlar berilganini ko'rishimiz mumkin. Mana ular ekranda ko'rinyapti va command k, ya'ni add edit ni men sizlarga hozir gapirib berdim. Add edit bu sequence ni playhead'da turgan bo'limni, ya'ni playhead'da turgan chiziqni umumiy kesib beradigan instrumentlardan biri va command k, ya'ni control k ni men sizlarga maslahat berardim. Hozir biz bu yerga add edit deb yozamiz. Add edit. Mana bu command k. Mana shu command k ni B harfiga o'tkazib olishni maslahat berardim. Mana u B. Botir, Bobur va hokazo. Ya'ni sezayotgan bo'lsangiz, men chap qo'limdagi barmoqlar yetadigan joyga barcha instrumentlarni sozlab chiqyapman. Ya'ni qo'lim noutbukni mana shunda turgan holatda hamma instrumentlarga, hamma shortcutlarga barmoqlarim bilan yetib olishga imkon yaratyapman va bu mening ish unumdorligimni yanada oshiradi, menga yaqindan yordam beradi. Keyingi bizga kerak bo'ladigan opsiyalardan biri bu unlink va link. Yozamiz link. Mana u command L harfida ekan, ya'ni control L harfida turgan ekan link. Lekin buni men Q harfiga olib olganman, ya'ni Q harfiga va sizlarga ham shuni maslahat beraman. Ya'ni ko'rayotgan bo'lsangiz, chap qo'limdagi barcha knopkalarni men opsiyalar bilan birga, kerakli opsiyalar bilan birga to'ldiryapman va bu linkni Q harfiga qo'yib olmayman. Ya'ni link esingizda bor, video bilan audioni ajratib beruvchi instrument, opsiya, unlink bor va link bor. Ya'ni unlink bu ajratish, link birlashtirish. Link ham bizga kerak bo'ladi va ikkalasini bir knopka bajaradi. Ya'ni birinchi bosganingizda bu unlink bo'ladi, ikkinchi bosganingizda bu link bo'ladi. Q harfiga mosladik. Keyingi opsiyamiz enable, ya'ni videoni o'chirib qo'yish, vaqtinchalik tegidi videolarni ko'rib olishni o'chirib qo'yish yoki de qandaydir vaqt uchun kerak bo'lib qolishi mumkin deb olib qo'yish uchun o'chirib qo'yish uchun mo'ljallangan opsiya.
enable mana u o'qtay qarang qiyinligini. Tepa strelkani bosib plus command plus A ekan. Juda qiyin. Bitta knopkani bosib command'ni bosib, keyin A harfini bosish kerak ekan. Menimcha qo'linglar anaqa bo'lib qoladi. U ana opsiyani bosguningizcha bitta harfga o'tkazib olsa bo'ladi buni. Ya'ni shunchaki enable qaysi harfda bo'lish kerak? A harfida. Va biz buni shunchaki A harfiga o'tkazib olamiz. Esingizda bo'lmasa, bu qaysi opsiyaligini so'ranglar, o'tib ketib qolmaylik. Tushunmasdan shunchaki nastroyka qilib ketmanglar. Nima opsiyaligini, nima uchun buni bizga saqlanib qotganimizni bilishingiz kerak. Va opsiyalarni eslatib o'tish harakat qilmasizlarga nima opsiyaligini. Keyingi opsiyamiz bizda audio transitionlarni qilsak bo'ladi va video transitionlarni qilsak bo'ladi. Ya'ni crossfade'lar kurs deb yozib qo'yaman. O'zi sizlarga ham maslahat beraman. Hozircha yig'igan instrumentlarimizdan saqlanib chiqib qo'ysanglar bo'ladi. Save as, ya'ni saqlanish kak va buni yozib qo'ysanglar bo'ladi va men hozir vaqtinchalik chiqib turaman. Mana bu yerdagi audio transitionlarni crossfade ekan, constant gain'lar va bizga audio transitionlar kerak. Va video transitionlar kerak va dissolve'lar. Cross dissolve. Dissolve'lar deylik. Apple apply default transitions. Apply default transitions va crossfade'lar bor edi. Crossfade'lar menimcha bu bor ekan. Timeline shortcut. Tak. Buni deylik G, buni tiqsak mana ko'rib turganingizdek crossfade'lar mana ular apply audio crossfade transitions va apply video crossfade transitionslar bor bizda. Ya'ni avtomatik tarzda stokda turgan, ya'ni biz tanlab qo'ygan, biz postoyanno ishlatishimiz kerak bo'ladigan yoki o'zimizga moslab ishlatamiz mana shu transitions deb belgilab qo'ygan perexodlarimizni o'zimizning qo'l ostimizga olib qo'ysak bo'ladi. Masalan, men juda ham ko'p ishlataman audio transitionslarni, ya'ni bir kesgan audioimni orasiga albatta 2 frame bo'lsa ham, 2 frame bo'lsa ham transitions qo'yib ketaman. Nega desangiz, siz ko'p YouTube proyektlarini, ko'p televiziyaning har xil передачаларini ko'rgansiz, ya'ni har xil ko'rsatuvlarini ko'rgansiz. Qayerda siz agar ahamiyat bergan bo'lsangiz, ovoz ulangan joylari takoy qilib o'tadi. Ya'ni bir quloqqa shunaqangi uradi, bir-biriga audio kesilib, bir-biriga ulanganda shunaqangi bir sho'rix bilan o'tadi. Shu narsani yumshatib, shu narsani bilintirmay ketadigan narsa bu audio transitions. Ya'ni o'sha kesilgan joyning orasiga sizlarga ham keyinchalik maslahat beraman. Sifat bilan ishlayman desangiz, 2 frame bo'lsa ham, 2 frame bo'lsa ham audio transitions tashlab ketan. Ya'ni bir-biriga mana bunday yumshoq ulab keting. Mana bunday joski kelmasin deb bir-biriga yumshoq ulab ketsangiz bir-biriga bilinmaydi ulangan joyingiz. Va o'sha narsani qilib beradigan narsa bizda shortcutga moslab qo'ysak bo'ladi bu G harfiga. Xuddi shunday crossfade'lar bor, ya'ni standart perexodlar, standart ochib beradigan perexodlar, standart ulab beradigan perexodlar va standart yopib beradigan perexodlar bor. Ular crossfade dissolve'lar oddiy va o'sha narsani biz, ya'ni biz o'zimizga moslab qo'ygan perexodlarni shortcutlarga moslab olishimiz mumkin. Ya'ni audioga G, videoga T harfi. Mana ko'rganingizdek, audioga G harfini qo'ydim, videoga T harfini qo'ydim. Audio va video transitionlarni moslab oldim o'zimga. Ha, yana bir sizlarga muhim bir, menimcha sizlarga kerak bo'ladigan narsalardan biri bu mana bu tugmalar shuttle left va shuttle right. Men juda ko'p ishlataman chunki aytayapman-ku, video montajyorning eng katta dushmani bu vaqt. Shunaqangi joylar bo'ladi. Men oddiy tezlashishda, ya'ni oddiy, masalan, intervyular bo'ladimi, obzorlar bo'ladimi, standart tezlikda eshita olmayman va uni eshitib o'tirishga vaqtim ham yo'q. Uni 2 tezlashishda, 4 tezlashishda eshitib, tezgina eshitib, xatolar bo'lgan joylarni tezda to'g'irlab ketishni yaxshi ko'raman va shuttle right bizga standart tezlikni 2 barobar, 4 barobar, 8 barobar va 16 barobarlab oshirib berishga yordam beruvchi instrumentlardan biri. Ya'ni shuttle right'ni bossak, hozir mana bu shuttle mana shuttle right va shuttle left. Shuttle right, ya'ni o'ng tomonga tezlashish menda W da turadi va shuttle left
replay yoki da orqaga degan ma'noni bildiruvchi R harfida turadi. Ya'ni mashinada ham orqa yurmoqchi bo'lsangiz R ga urasizlar-ku xuddi shu. Ya'ni qanaqadir podsaznaniyaga to'g'rilab olmasangiz, qo'linglar bilan ishlash ham qiyin bo'ladi. O'zingizga o'zingiz komanda berayotganingizda chaqib qolasizlar qaysi klubga qaysini turganini. Ya'ni shuttle right oldinga haydash menda W da turadi. Shuttle left R harfida turadi. Mana bu tarzda. Va bu nimaligini hozir ko'rsataman. Mana OK tugmasini bosdim. Va deylik, mana muzikani eshityapman. Buni prosta eshitib o'tirishga hozir vaqtim yo'q. Men ozgina tezlashtirib eshitmoqchiman. Mana. Yana tezlashtiraman. Agar gapni eshitadigan bo'lsak, ya'ni biz bu narsani gap sifatida oladigan bo'lsak, deylik mana bu tarzdagi video mana. Ucha qo'llanma. DC o'chirgich 1 2 3. Suv sathi ko'rsatkichi. Quyosh paneli kontrolleri. Mana shu narsani salgin tezlashtirib eshitsak ham bo'ladi va biz bu narsada 2 barobar vaqtimizni tejaymiz va bizga tushunarli ham bo'ladi bu. Quyosh paneli kontroller. Termostat. RTU. O'chirmadim. 2 chimadim. SMBS. Rulamadim. Konsera. 2 chimadim. Eskich. Videokamera. Yonish kechish. Kontaktlar suv sathi ko'rsatkichi. Ya'ni ushbu ma'lumotni biz 2 barobar, 4 barobar tezroq eshitib, bu narsani 2 barobar va 4 barobar tezroq montaj qilishimiz mumkin va bu mening yoqtirgan instrumentlarimdan biri. Xuddi shunday orqaga ham qaytarish mumkin, ya'ni R harfi mana orqaga qaytyapti, zvuk. Ya'ni men shunaqangi bir vaqt keladi. Masalan, o't ketib qoldimi? Va, mashta kesishim kerak edi. Mishka bilan, mana ham mishkam turgan bo'lsa, mishka bilan borib, mana bu yoqqa bosib, mashaq qaytib kelmanda. Hop, o't ketib qoldimi? R harf bilan qaytib olaman orqaga. Bu probelni bosdim, kerak o'zimga kerakli bo'lgan joyda to'xtab oldim. To'xtadim, B harfini bosdim, kesdim, dalish ketdim. Hop, bu mash joy yoqmadimi? Mishka bilan bosdim. F harfi bilan ripple delete harfi bilan bosib o'chirib tashladim. Ko'rasizmi, nechta hozirning o'zida nechta amalni bajardim va bu narsalarni men o'ta tezlik bilan qildim. Ya'ni oldim, kerakmas joyini kesdim, kerakmas joyini kesdim, mishkaning tugmasini bitta bosib F harfi bilan o'chirib tashladim. Ya'ni biz deylik shunchaki 30 sekundda qilinadigan ishni men 5 yoki 10 sekundda qildim va bu bizning ishimiz unumdorligini yanada oshishiga olib keladi. Va ahamiyat bergan bo'lsangiz, chap qo'lingiz tagidagi barcha knopkalar, chap qo'lingiz tagidagi barcha knopkalar to'ldi va V harfi qolib ketdi C bilan B ning o'rtasida. V harfi oddigina kursorga qaytib chiqadi. Masalan, C harfi turgan bo'lsangiz, mana bunday bu instrumentdan hech qaysi elementni ushlay olmaysiz va buning uchun biz V harfini bosishimiz kerak. Oddiy kursorga qaytib olish uchun C bizda razor. Mana razor kesib tashladim va qaytib bu narsani ushlab olish uchun V tugmasini bosishim kerak. V va oddiy kursorga qaytdim. Kerakmas joyini o'chirdim, kerakmas joyini o'chirdim. Bo'ldi. Chap qo'limizdagi barcha tugmalar to'ldi, bizga kerakli opsiyalarga aylandi. Yana bir bor kirib, sahrangiz qilmagan bo'lsangiz agar, albatta saqlab, o'zingiz hozir o'zingiz uchun to'g'rilagan shortcutlarni saqlab ishni boshlashingiz mumkin mana shu nuqtadan. Va ko'rib turganingizdek kurs deb nomlab qo'ydim men o'zimnikini va yana hozir o'zimnikiga qaytib olaman. Lekin men birga bir o'zim bilan birga bir taxladim kursni ham, kurs degan shortcutimni. Va mana shu tarzda o'zingizga kerakli bo'lgan opsiya va instrumentlarni mana shu shortcutlar yordamida o'zingizga moslab olishingiz mumkin bo'ladi.